مرزا بابور وطن تتگن تاج محل سینده بیتگن آخ هندستان هندستان بیوک گندی یورت سینسن نیروگه سین مکان یرسن آخ هندستان هندستان رج کپورگه الله ایتگن اولوغ دیار سین ازینسن آخ هندستان هندستان لاله حاتم قلب قالگن سویک دیار سین ازینسن آخ هندستان هندستان मेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं मेरे मन की गंगा और तेरे मन की जमुना का बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं पर बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं Dünya, dünya bolibdi ki, bu yorug' olamga kimlar kelib, kimlar ketmagan. Kimlardan ulkan bog'urog'lar u, kimlardan tuganmas dog'lar qolgan. Kimdir butun umr mehnat qilib, rohatini ko'rmay ketarkan. Uning rohatini keyingi avlod ko'rarkan. Yana kimlardir ming mashaqqat ila ozgina-yu, sozgina mehnat qiladi, rohatini o'zi ham ko'radi, o'zgalar ham. Keyingi avlod ham uning mehnatlarini aziz tutadi. Bol radha bol sangam hoga ke nahi par bol radha bol sangam hoga ke nahi chacha Yüksək iqtidarlı, ülkən bilimli, zükka insanlar haqqıda gəp getkəndə, dana xalqımız Xuda aziz qılgən insan deyib veciz aytməkdir. Xuda aziz qılgən insan hər zamandan gözəl bolarkən, onun yüzüyü közü, qalbiyu mihri, sözüyü özü bir-birigə manənd gözəldir. Bunda insanlar qancha yüksək dərəcəgə kötərilsələr xəm, shunchalik kam suqum va kam tardirlar. Ayrim insonlar ko'kdagi yulduzlar kabi bir charaqlab, porlab, insonlar qalbiga cho'g'dek olov tashlab, yana moviy osmonlar qariga g'arq bo'lib ketarkan. Porlagan bu yulduzni vaqtlar o'tgani sayin yana insonlar bir ko'rmoqqa oshino bo'lib, intiqlik bilan kutarkan. O'tgan asrning 70-yillar oxiri 80-chi yillar boshida O'zbekiston oynai jahonida bir yulduz yarqirab porlay boshladi. Uning shirin suqanligi va lobarligi millionlagan insonlar qalbidan tez fursatda joy oldi. Bir qator radio eshitirishlar bilan birga zangori ekrandan efirga chiqa boshlagan bu go'zal suqan qiz
ko'p o'tmay o'zbek ayollaridan chiqqan birinchi siyosiy sharhlovchiga aylandi. U tez fursat ichida o'zining shirin kalomi, husni va jamoli ila o'zbek xalqi qalbiga bahorgi qirlarda ochilgan lola qizg'aldoqlardek kirib bordi. Bugungi qahramonimiz O'zbekiston teleradiosining haqiqiy lola guli, afsonaviy o'zbek jurnalisti Lola Hatamova bo'ladilar. Xatamovaning oynai jahonga chiqishini intiqlik bilan kutmaydigan o'zbek qolmagan bo'lsa kerak. Esimda u paytlari bizlar yosh bola edik. Ota-onalarimiz, boboyu momolarimiz Lola Xatamovaning ekranga chiqishini har safar intiqlik bilan kutardilar. Lola Xatamova tom ma'noda xalqimiz tillarida dostonga aylangan edi. Qanchadan qancha insonlar farzandlariga Lola deb ism qo'yganlar. Lola Xatamovaning eng gurkiragan yulduzli onlari afsuski juda uzoqqa cho'zilmadi. Hamma ham bu dunyoda faqat havas bilan yashamas ekan. Havas bilan hasad, ezgulik bilan yovuzlik, nur ila zulmat hamisha yonma-yon yasharkan. Har dil jo pyar karega, wo gana gaega. O'zbekiston televideniyasining birinchi siyosiy sharhlovchi o'zbek ayoli, taniqli ustoz jurnalist, xalqimizning sevimli teleboshlovchisi, mohir tarjimon Lola Muhammadjonovna Xotamova 1953-yilning 14-iyulida Toshkent shahrida xizmatchi oilasida tavallud topgan. Ota-onasi Muhammadjon Xatamov hamda Fariza Rustamovalar Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika institutida o'qituvchi bo'lib ishlaganlar. 1960-yilda Toshkentdagi 144 maktabga o'qishga kirgan jajjigina qizaloq Lola 1970-yilda maktabni a'lo baholarga tamomlab, Toshkent davlat universitetining sharqshunoslik fakulteti hind filologiyasi bo'limiga o'qishga kiradi. Shu yili Nadejda nomidagi musiqa maktabining xalq cholg'u bo'limini ham tugatadi. (1974-75) yillarda Hindistonning Lucknow universitetida 10 oylik til o'rganish tajribasida bo'lgan Lola Xatamova 1976-yili universitetni imtiyozli diplom bilan tugatadi va O'zbekiston Davlat teleradio qo'mitasining chet tillarga eshittirish tayyorlash bo'limida hind tahririyatda ish faoliyatini davom ettiradi. Talabalik davrida bu maskanda yarim stavka ishlagan bo'lsa, o'sha paytga kelib Lola Xatamova to'liq ish stavkasiga o'tkaziladi. अपना के हर किसी को बेगाना जाएगा दीवाना सैकड़ों में पहचाना जाएगा दीवाना Asosiy ishim bilan bir vaqtda televideniyada ham qatnashib turdim. Qizlar davrasi, studentli oltin davrim, doira raqsga chorlaydi, kuylang yosh xonandalar kabi ko'rsatuvlarning boshlovchisi bo'lganman. Undan tashqari har 2 yilda Toshkentda o'tkaziladigan xalqaro kinofestivallarda ham tarjimon sifatida qatnashganman deydi biz bilan suhbatda Lola Xatamova.
suhbatimiz Lola Xatamovaning bolalik chog'laridan boshlandi. Eslatib o'tamiz, so'zdan yaralgan hayot nomli mazkur eshitirishimiz bir necha qismdan iborat. Bugun siz dasturimizning birinchi qismini tinglayapsiz. Assalomu alaykum Lola opa, dasturimizga xush kelibsiz. Va alaykum assalom Ulug'bek, meni taklif qilganingiz uchun rahmat. Avvalambor siz bilan Lola opa g'oyibona bo'lsa-da uchrashib, ovozingizni eshitib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Navro'zi olam muborak bo'lsin. Katta rahmat Ulug'bek, sizga ham muborak bo'lsin. Bu hammamizni birlashtirib turadigan qadimiy, ajoyib an'anaviy bayram. Manimcha tabriklash har birimiz uchun ham qarz ham farz deb o'ylayman. Rahmat. Lola opa, kayfiyatlaringiz qanday? Tinch omonmisiz? Kayfiyatim a'lo. Umuman bilasiz, ingliz tilida bitta ibora bor, positive thinking deydi. Man shu kategoriyaga kirsam kerak, man hamisha hamma narsani yaxshilikka yo'yaman, o'shaning uchun doim kayfiyatim yaxshi. Xudoga shukr. Doimo shunday bo'lib qolsin, Lola opa. Mana shu suhbatimizga rozilik berganingiz uchun, intervyuga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Endi sizni mana efir orqali eshitmaganimizga ham mana chorak asrdan ziyod vaqt o'tibdi. Hozirda qayerdasiz? Nimalar bilan mashg'ulsiz? Keling, suhbatimizni avval bugungi kundan boshlasak-da, keyin moziyga, yaqin tariximizga birgalikda qaytamiz. Marhamat. Yaxshi, moziyga qaytib ish ko'rish xayrlik deydilar, lekin uni sal keyinga qoldiramiz. Qo'shilishaman. Hozir men Amerikaning Florida shtatida Delray Beach degan shaharda yashayman. Qizim Sayyoraxon bilan birga Miami'dan bir 45-50 mil kilometrga oladigan bo'lsak, bir 90 km yiroqda, Atlantik okeaniga yaqin joyda. Realtor bo'lib ishlayman. Maxsus kurslarni bitirib, litsenziya olganman. Bu yerda Floridada uy-joy sotish juda ham keng yo'lga qo'yilgan. Faqat amerikaliklarga emas, dunyoni istagan mamlakatidan kelgan odam Floridada uy sotib olishi mumkin. Ana shu masalalar bilan shug'ullanaman. Endi Amerika Qo'shma Shtatlarida qanchadan beri yashaysiz, Lola opa? Birinchi marta bu yerga 2000-yinchi yilda kelganman, 4 yillik turist viza bilan. Borib, kelib yurdim, ozgina yob-yolaga nazar solib, chunki bir mamlakatdan ikkinchi mamlakatga ko'chish oson emas. Hamma yoni o'ylaysiz, mulohaza qilasiz, taroziga solasiz. Keyin shu qarorga keldimki, kelajagi uchun, farzandlarimning kelajagi uchun qolaversa, keksayganda Amerikada yashash osonroq deb o'ylayman, chunki bu yerda nafaqaga chiqqanlar uchun juda ko'p sharoit yaratilgan. Eng muhim omil, men sayohat qilishni yaxshi ko'raman. Bu yerda shunga hamma sharoit bor. 2004-yildan beri muqim shu mamlakatda yashab kelaman ikkala qizim bilan. Endi Lola opa, mana O'zbekistondan Amerika Qo'shma Shtatlariga kelganingizga mana ancha yillar bo'pti, lekin shu o'tgan deyarli 20 yilcha, 17-15 yilcha vaqt ichida nima uchun Lola Xatamovani ovozini hech yerdan eshitmadik? Endi nima desam ekan sizga, men uning uchun bo'y aytganingizdek yana moziyga qaytishga to'g'ri keladi. Men 90-90 yilli yozlarigacha muqim do'st telerad kompaniyasida ishlab kelganman. Hali studentligimda mani bir majlis so'zga chiqqanimda kompaniyani raisi Ubaydulla aka Ibrohimov ovozimni yoqtirib qolib, ishga taklif qilganlar Innovatsiya tilida eshittirish bo'limiga direktor sifatida. Shundan beri mani taqdirim do'st teleradio bilan bog'langan edi. Lekin 90-yil yozida Hindistonni bosh ministri Narasim Xarao kelganda mani aeroportga taklif qilishgan, intervyu olishga. Oldiniga rozi bo'lishmadi intervyu berishga. Yordamchisi aytdiki, yo'q, biz hech kimga bermaymiz intervyu. Men aytaman, ingliz tilida emas, hind tilida olaman. Shu tilga o'qiganman 15 yil desam, keyin rozi bo'lib bir 15 minut intervyu oldim Narasim Xaraoda. O'shanda Islom Abdug'aniyevich Karimov ham turgan edi.
Boy delegatsiya uchib ketgandan keyin oldimga kelib, Hindistonni munchalik yaxshi qayerda o'rgangansiz deb so'rab qoldilar. Men aytdim, maxsus maktabda o'qiganman. 5 yil universitetda sharqshunoslik fakultetida, 1 yil Hindiston universitetida o'qidim desam, shuncha bilim bilan televizorda nima qilib yuribsiz dedilar. Men hayron bo'ldim, qatta bo'lishim kerak ekan deb. 3 oydan keyin meni Vazirlar Mahkamasini press služba xizmatiga sektor mudiri qilib olishdi. Ya'ni yarim yildan keyin prezident apparati huzuridagi press xizmatiga konsultant qilib o'tkazishdi. Bu nechinchi yillar endi? Bu 90-yil haqida gap ketyapti. Menda hech qachon karyera qilish yoki bir lavozimga o'tirish istagi bo'lmagan. Men ziyoli oilada katta bo'lgan, bilimni hamma narsadan yuqori qo'ygan ijodiy odam edim. Endi mana shu aytganingizdek boy ishga qo'ygandan keyin 3-4 oydan keyin ikkinchi bo'lmag'ur gaplar tarqalib ketdi. Xuddi Lola Xatamova prezident Karimov yerga tegyapti degan kim uni tarqatgan? Aqlim yetmaydi, lekin shu gap so'zni tufayli meni hech qanaqa sababsiz ishdan chetlatishdi, televizorga ham chiqarmay qo'yishdi. Buni tarixi shunaqa, o'shandan keyin meni ko'rinmay qoldim ekranda. Endi Lola opa, hozir siz tegib o'tgan mavzularga albatta bafurja to'xtalib o'tamiz suhbatimiz davomida. Endi mana kirish qismini boshlab oldik. Endi Lola opa, sizning televideniyadagi mashhurligingiz, yanglishmasam, o'sha 80-yillarning o'rtalariga borib taqaladi. Televideniyada o'zbek ayollaridan birinchi siyosiy sharhlovchi siz edingiz. Sizni xalqimiz televideniyadagi chiqishlaringizni intizorlik bilan kutardi. U paytlarda bizlar yosh bola bo'lsak-da, ota-onalarimizdan, katta yoshdagi odamlardan eshitganlarimiz hanuz xotiramizda muhrlanib qolgan, o'sha bolaligimizdan beri. Hech mubolag'asiz aytish mumkinki, Lola Xatamova nomi tillarda doston edi. Buni hozirgi yoshlar bilmasa-da, lekin katta yoshdagi o'rta avlodlar yaxshi biladi. Aynan bugungi dasturimiz ham o'sha katta yoshdagi, demak, avlod vakillariga bir xotira eslash bo'ladigan bo'lsa, yosh avlodga esa bir yangilik sifatida desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Umuman Lola opa, bu mashhurlikkacha bo'lgan davrni keling birgalikda yodga olaylik. Avvalo o'zingiz haqingizda, tug'ilib o'sgan joyingiz, ota-onangiz, oilangiz, o'sha bolaligingiz haqida suhbatimiz boshida bir boshdan aytib o'tsangiz. Marhamat. Rahmat Ulug'bek, samimiy so'zlaringizdan juda minnatdorman. Haqiqatda men o'zbek ayollaridan chiqqan birinchi siyosiy sharhlovchi bo'ldim. Bu yo'lda ko'p qiyinchiliklarni yengib o'tishga ham to'g'ri keldi. Misol uchun mana kollegam Tursun Qoratoy bir partiya majlisi so'zga chiqib, xotin kishiga nima bu siyosatga aralashib, konsertini olib borib yurmaydimi degan gaplarni ham gapirgan. Endi odamlar nima deydi, stereotip boshqacha bo'lganda, faqat diktorlar chiqib, nazm va navo konsertlarni olib borib, boshqa shunaqa ko'rsatuvlar olib borgan mahalda ayol kishi chiqib, olamda nima gap, xalqaro ahvol haqida gapirsa, ba'ziligi balki erisham tuyulgandir. Buni sabablarini bo'yotganingizdek, yoshlikdan, tug'ilib o'sgan oilamdan qidirsam bo'ladi. Mana nihoyat omadim kelganki, ziyoli oilada katta bo'ldim. Ota-onam ikkalasi Nizomiy nomli pedagogika davlat institutida tahsil berishgan institutni domlalari, adam psixologiyadan, oyim pedagogika tarixidan 6 farzandni hammasiga oliy ma'lumot beribgina qolmang, bizlarni hammamizga musiqadan ham ma'lumot berishga. Men o'zim Nadejda nomli musiqa maktabini bitirganman, pianino, rubob chalaman. Esimga tushib qoldi, 4-chi kursda o'qib yurganimda televizorda rubob chalib chiqqanimda rahmatli kompozitor Muhammadjon Mirzayev meni ko'rib qolib, qidirib topib kelganlar. Qizim, sizda sulug' bor ekan, musiqa eshitish qobiliyatingiz bor ekan, tashlang o'qishingizni, men sizni konservatoriyaga olib kirib kompozitor qilaman dedilar. Men aytdim, domla, men 4-chi kursni bitiradiganman, 1 yildan keyin qo'limga diplom tegadi. Endi qanaqa bo'ladi bu yoq desam, sharqshunoslik to'lib yotibdi, o'zbek ayollaridan bir iste'dodli kompozitorlar yo'q hisobida deb qattiq kirishgandilar, lekin gap ochig'i men tayyor emasdim hayotimda bunchalik katta o'zgarish qilishga. Bo'yotganimdek, ota-onam nihoyatda bizga ko'p narsa berishdi. Mana men ayniqsa bosh bola bo'lgani uchun sportga ham qiziqardim, basketbolga qatnardim. Adam qo'limdan o'sha Mitrofanov suv sport saroyiga olib borib, bir oy suzishni o'rgatganlar. Bo'lmasa o'zbek qiziga dengiz yo'q joyda suzish nima kerak bor deb birov so'ramagan. Mana
Xudoga shukr, yaxshi ham o'rgatgan ekanlar. Hind okeanida suzdim, Atlantik okeanida suzganman, Tinch okeanida, basseynlarda suzaman, suzishni rosa yaxshi ko'raman. Otlarda yurardim, hikoyalar, she'rlar yozardim. Odam yetarli ko'p kitob o'qinglar. Har bir o'qigan kitobingizning nomini, avtorini yozib qo'yinglar deb 8-sinf o'qiganimda bir 3000 kitob o'qib tashlagan ekanman. Rayon kutubxonasida men o'qimagan kitoblar qolmagan. Men shuni hammasidan men ota-onamdan minnatdorman. Bizga o'sha asos solib, kelajak hayotimizda bilimni eng muhim o'ringa qo'yganlar. Hatto yetardiki, institut bitirmaguncha, universitet bitirmaguncha turmushga chiqish haqida o'ylamagan ham. Oldin diplomni olgin, hunarni egallagin, keyin turmushga chiqasan. Bu kamdan kam o'zbek qizlariga nasib qiladigan taqdir menga nasib qilgan. Ne'matga shukr qilaman. Mana Hindistonda o'qib keldim. O'shanda sekin-sekin sinfdoshlarim turmushga chiqishni boshlagandi 20-21 yoshda. Mani odamlar 10 oyga Hindistonga yubordilar. Shuni ishonib, eson-omon borib keladi shu qizim deb yuzlarini yerga qaratmadim. 5 yil faqat 5ta o'qidim. Bironta to'r olmasdan qizil diplom bilan bitirib, mana o'zimni karyeramni o'zim yaratib, o'zbek ayollardan chiqqan birinchi siyosiy sharhlovchi bo'ldim. Yana Lola opa, hozir endi talabalik davrlariga ularga o'tamiz, lekin hozir bolalik chog'laringiz mana boshladingiz, qanday o'tgan? Umuman oilada necha o'g'il, necha qiz edilar? Ular hammalar kim bo'lib yetishdilar? Hozir hayotda kimlar bor? Ota-onalaringiz hayotdami? Ular haqida ham aytib o'tsangiz. Men o'zim asli Toshkentliman. Toshkentning Lavzak mahallasida tug'ilganman. Oilada 5 qiz, 1 o'g'ilmiz, 6ta farzand, hamma oliy ma'lumotli. Singillarim mana mendan keyingi singlim ko'p yil jurnallarga bosh muharrir bo'lib ishladi. Gulchehram Muhammadjon, yaxshi tarjimon, rus tilidan o'zbek tiliga ko'p kitoblarni tarjima qilgan. Undan keyingi singlim ham ko'p yil nashriyotda ishladi, kompyuter dizayn bo'yicha. Yana bir singlim bog'chada pianino chalish bo'yicha mutaxassis. Eng kichik singlim kollejda rus tilidan dars beradi. Hammamiz ziyoli odamlarmiz. Ukam ham studentni bitirgan, u ham shu o'qituvchilik sohasida davom ettirdi faoliyatini. Uyimizda musiqaga juda ham muhabbat boshqacha edi. Mana Adam rahmatli o'zlari hech qachon professional musiqachi bo'lmasa ham uyda pianino, rubob, tambur, dutor, nay, doira, skriptagacha bor edi. Esimda bor, 84 yili Moskvadan APN'dan muxbirlar kelib men haqimda maqola yozishganda hammamiz o'tkazib qo'yib, shunda mashina ansambl qilib kelib turardik. Men Hindistonda bir yil o'qiganimda ham sahnada chiqib hind asrlarini yetardim. Musiqani hozir ham yaxshi ko'raman. Lola opa, buncha cholg'u asboblarini kim cholardi? Hammalar bitta har xil. Hammamiz bitta-bittadan chaman rubob chalardi. Bitta singlim dutor chalardi. Adamlar tambur bilan nay chalardilar. Bitta singlim shu pianinoni bitirgan, pianino chalardi. Ukam doira chalardi. Skripkani ham ozgina-ozgina mashq qilib turardik. Skripka chalish oson emas. Havasmand odam edilar-da. Oyimlar o'tirib chapay chalib o'tirardilar. Oilaviy ansambl edi ekanda. Shunaqa. Juda ham aliga muhit yaxshi edi. Bilasizmi, muzika bor joyda ortiqcha g'ibat ham bo'lmaydi, yomon xayollar ham bo'lmaydi. Bizani aytamanki, bizani oilada hech qachon bir pulga, boshqaga ruju qo'yilmagan. Mana shaxshunoslik fakultetiga kirish uncha-muncha odamni qo'ldan kelmasdi. O'sha vaqtda men esimda bor, 70-chi yilda odamlar 5000 to'lab kirardi. Men o'zimni kuchim bilan, bilimim bilan kirib o'sha fakultetda mana 5 yil yaxshi o'qidim. Endi Lola opa, qaysi maktabni tugatgansiz? Muqimiy ko'chasida joylashgan 144 maktabda o'qiganman. U maktabda 60-70 yillarda hind tili asosiy til bo'lib kirgan edi. Ingliz tili kirmagan. Ingliz tilini 17 yoshimda universitetda ikkinchi til sifatida o'rganganman. Juda ham minnatdorman shu tilni o'rganganimdan, chunki mana Amerikaga kelgandan keyin hozir u men ikkinchi tilim bo'lib qoldi, asosiy tilim. Butun imtihonlarni ham shu tilda topshirib, gaplashib, odamlar bilan Amerika jamiyatiga kirib ketishda menga ingliz tili juda katta yordam qildi. Demak, hind tilini siz maktab yoshingizda o'rgangansiz, shundaymi? 8 yoshimdan boshlab maktabdan boshlaganman. Siz hind tilida hatto she'rlar ham yozardim. Siz hind tiliga ixtisoslashgan maktabda o'qiganmisiz? Ha, maxsus maktab. Ko'pchilik 24-maktabni biladi. Yana 2ta maktab bor. 92-chi va 144-chi.
shunaqa maktabda o'qish nasib qilgan menga. Endi uni boisi sababi nimaga? Nimaga siz bolalar sababi biz tanlamaganmiz. Biz mahallamizda shunaqa bo'lgan. Bu oligi tabiiy sabab bo'lgan. 6 ta bolani misol uchun ota-onam qo'lidan yetaklab shahar boshqa tomonda joylashgan ingliz tili maktabiga olib borishga imkoniyatlari bo'lmagan. Shu uyimizga yaqin 7 minut piyoda yurib borardim, ko'chadan o'tib shunda Muqimiy ko'chasidan maktab yaqin bo'lgani uchun. Lekin achinmayman, menda chet tili o'rganishga qobiliyat paydo bo'lgan. Mana hozir o'zbek, rus, ingliz, hind 4 ta tilda baravar gaplashaman, baravar yozaman. Lekin ota-onam kelishib o'zbek maktabiga berishga qaror qilishgan. Qo'shnilarim biz hammasi rus bo'lgani uchun rus tilini men mahallada o'rganganman. Undan keyin boy aytgandek ko'p kitob o'qirdim. Rus tilini men faqat litristika, badiiy adabiyot orqali o'rganganman. Uncha-muncha ruslar ham diktantda xato yozadi, men hech xato qilmasdan diktantlar yozardim. Chunki o'sha grammatikani yaxshi o'rganib, mana hozir bitta juvitlar ko'p, juda ham yahudiylar, shular bilan gaplashsam rus tilida aytishadiki, sen o'zbek bo'lmasang kerak. Bunchalik toza rus tilida gaplashadigan o'zbeklarni biz hali ko'rmaganmiz. Menimcha hammasi shu o'qishga, o'rganishga bog'liq. O'zbek tili ham o'sha yerda hind maktabida o'qiganmisiz o'zbek tilini ham? Ha, o'zbek tilini ham maktabda o'qiganman. Undan keyin oyimlar meni juda ko'p yordam qilganlar. Ovozingni chiqarib o'qi derdilar, bilasizmi? Shu diktsiyani yaxshi qilishda menimcha shu ovozimni chiqarib kitob o'qiganim yordam bergan. Marhum diktor O'ktam javob berib aytardi. Juda ham sizni diktsiyangiz toza, o'zbek tilini shunaqa toza gapirasiz. Menimcha o'shanda ham ota-onam roli katta bo'lgan deb o'ylayman. Endi mana maktabda 10 sinfda o'qib bitkazdingiz. Endi bolaligingizdagi orzuingizmi desa, sharshunoslikka kirish yoki televiziyada suxandon bo'lish sizni qanday sharshunoslikka yetakladi? Nima yetakladi? Bilasizmi, 8-chi sinfgacha men ham boshqa qizlar singari albatta aktrisalarni ham orzu qilganman, televiziyani ham orzu qilganman, lekin 8-9-10 sinfda ko'proq kelajak haqida jiddiy o'ylay boshlaganim, bilardimki gumanitar fanlarga menda qiziqish kuchliydi. Matematika, fizika, kimyodan 5 olsam ham unaqacha yaxshi ko'rib o'qimaganman, lekin ona tili, adabiyot, tarix, geografiyani ham rus yaxshi ko'rardim. Bularni nima deydi, yaxshi ko'rib shug'ullanganman. Qatti kirsam yo jurnalistikaga, yo filologiyaga, yoki sharshunoslikka kiraman. Sharshunoslikda kirishdan qo'rqardim, chunki tanish bilishchilik kuchli edi vaqtda. Lekin hamma o'qituvchilarim aytardi, san hind tilini davom ettirgin, sanda qobiliyat bor. O'sha maktabni o'zida ichik danna, bichik dannalarni ashula qilib aytardik. Hind tili maktabi bo'lganimiz uchun hindcha ashulalarni ko'p aytardik. Bichik danna, bichik danna, danni upar danna, ichik danna. Bichik danna, bichik danna, danni upar danna, ichik danna. Chhache upar ladki nache, ladka hai deewana, ichik danna. Chhache upar ladki nache, ladka hai deewana, ichik danna. Bolo kya? Ah.
endi qarangki bu dunyoning ishlarini boshida olishmaydi hujjatlarimni. Haligi ko'p yil sharqshunoslik institutini raisi bo'lib ishlagan Marg'ilonlik Ibrohimov otlari esimdan chiqdi. Qabul komissiyasida o'tirgan ekanlar, ikromiysiz medalistlarni o'zi 75 ta boshqa joyga harakatingizni qiling dedilar. Keyin jurnalistikaga borib topshirdim. Endi hind tili maktabida o'qiganim uchun repetitsiyalarga sharqshunoslikka kelardim. Mani baxtimga o'sha yili juda ham bir ajoyib xolis Ozod Nasriddinovich Shamatov degan zavkatidir odam anaqalarni o'tkazvatdilar darslarni. Mani payqab qolganlar, juda bilimingiz yaxshi ekan, bizga kirvasmi deb so'radilar. Olishmadi sizlarga hujjatimni desam, qo'limdan yetaklab borib, ro'yxatdan dokumentimni olib, yana boshqatdan bo'yiga Ibrohimov oldiga olib keldilar, u odam o'tirib qoldi. Aytdilarki, bu ayol, bu qizda bilim bor dedilar. Bilim bor odamlarni olmasdan kimlarni olasiz? Endi ko'proq targashlarni bolalari kirgan bizda ham haligi madida o'ziga to'q odamlarni bolalari ko'p o'qigan. Men shunaqa hamma imtihonlarni yaxshi topshirib kirib ketsam, Shomuhamedov degan dekanimiz ko'p yilgacha jurfakdan olib kelgan qizimiz shu deydi, kulib yurishdi. Shu manda ham jurnalistikaga qiziqish saqlanib qolgan. Demak, sharqshunoslik institutini jurnalistika fakultetiga o'qishga kirib, shuni tamomlagansiz, shundaymi? Yo'q. Именно Toshkent davlat universitetini sharqshunoslik fakultetini bitirganman. Jurnalistika bo'yicha maxsus mani ma'lumotim yo'q. Agar Leningradda 2 yil partiya maktabida jurnalistika fakultetida o'qiganim hisobga olmasak, lekin jurnalistika menda ko'proq hali prizvaniya dedi rus tilida. Yoshligimdan hikoyalar, she'rlar yozib yurardim. Qiziqaman, ozgina qalamim bor edi. Toshkent davlat universiteti, hozirgi O'zbekiston milliy universitetini sharqshunoslik fakultetini hind bo'limini bitirganman. Nechinchi yili bitirdingiz o'sha hind bo'limini? O'zi 75-da bitirishim kerak edi. Bir yil mani Hindistonga o'qishga yuborishgan uchun 76-yil bitirdim, lekin o'sha boya Ibrohimov Ubaydulla Yoqubovich ishga chaqirganlar uchun 5-chi kursdan yarim stavka hind tilida diktorlik qilardim. Hindiston uchun biz har kuni 2 soatli programma tayyorlardik. O'sha Gostele radio kompaniyasini inovishaniya bo'limi bor 5-chi qavatda hind, arab, fors tillarida chet elga eshittirish tayyorlashardi. Hozir ham bormi, yo'qmi? Bu siyosiy eshittirishmidi? Yo'q, O'zbekistonning hayoti haqida, haligi obraz жизни deydi, qanaqa O'zbekistonda odamlar yashayapti, konsertlar berardik. Har kuni 2 soatdan shu hindistonliklar uchun, tinglovchilar uchun maxsus ko'rsatdim. 8 yil radioda ishladim, keyin mana rosa diktorlikka, televizion diktorlikka ko'p taklif qilishgan. Hatto endi u yerga sekin o'tamiz. Hozir Lolapa, demak, o'sha 4-chi kursdan demak, radioda ishlab boshladingiz hind tilida va o'sha 4-chi kursda sizni, demak, shu hind tilini yaxshi bilgani uchun 1 yillik demak, Hindistonga xizmat stajirovkaga yuborishdi. Endi shu Hindistonda o'sha student 4-chi kursdan aytib bersangiz, qayeriga borib tushdingiz, nimalar qildingiz 1 yil ichida, kimlar bilan uchrashdingiz? Shularga Hindistonga 6 ta studentni yuborishdi. Shularning ichida aloqachi bo'lganim uchun faqat meni Dehli universitetiga jo'natishgan, boshqa 5 ta studentni Lucknow, Uttar Pradesh shtatida Lucknow degan shahar bor, lekin juda ham xurkak edim. Hali 21 ga endi to'lgan yosh qizcha edim. Chet ellarda bo'lmaganman. Undan keyin hindli bilasizmi, ko'zi ozgina ochiqroq qaraydi uni oq ayollarga deb qo'ygudek qarashardi ko'chalarda. Men qo'rqib keyin bitta o'zim qolishga qo'rqib ministr oldiga chiqibman deb o'sha ma'lumot obrazovaniya ministri oldiga borib, man o'rtoqlarimni ham qoldiring mana shu Dehli universitetida, man bitta o'zim qo'rqaman bitta turishga desam, buni iloji yo'q, xolisangiz siz o'zingizni sizlarga qo'shib Lucknowga yuboramiz deyishdi. Mayli dedim deb shu bahona bo'lib man ham Lucknowda 10 oy stajirovka o'tkazdim. Juda ajoyib, bu haqiqiy oltin davr bo'lgan, studentlikning oltin davri. Ko'p sayohat qilardik. Hindiston universitetlarida zabastovka ko'p bo'ladi. Bir narsa bo'lib o'qish to'xtasa, darrov biror joyga sayohatga chiqib ketardik. Bir 35 ta shaharda bo'ldik. Bir oy Kashmir shtatida, juda chiroyli jannatdek joyda bir oy lagerda, studentlar lagerda yashadik. Hozir Hindistonliklar o'zi bora olmaydi, Pokiston bilan urush bo'layotgani uchun joylarni ko'rish hammaga ham nasib qilmagan.
eng ajoyib davrlarimdan biri deb o'ylayman. Endi u 1 yillik o'sha til o'rganish bo'yicha, ikkinchi tilini o'rganish bo'yicha stajirovka edimi? Ha, stajirovka ham diplom ishi, sekin men diplom ishim orasi qiziq temada boshlaganman. O'zbek, rus va hind tillaridagi maqol va hikmatli so'zlarni bir-biriga solishtirish bo'yicha 1000 dan ortiq maqollarni yiqqanman. O'zi bekorga yetishmaydi, so'z ko'rki maqol, yuz ko'rki soqol degandek, eng har bir tilli qaymog'i shu hikmatli so'zlarda aks etadi. Kitoblar olib kelganman. Keyin rahbarim aytganki, bu ishingiz shunaqa qiziqarliki, kandidat ishim qilsa bo'ladi. Men ozgina kandidatni ham boshlab qo'yganman, minimumlarni topshirib Moskvalarga ham borib kelganman, lekin televideniye meni ancha anaqa nima deydi, xayolimni o'g'irlab qo'ydi. Hali studentligimdan qatnashardim. Qizlar davrasi, studentlik oltin davrim degan teledachalar yoki doira raqsga chorlaydi. Mana shunaqa teledachalar sekin-sekin vedushchi sifatida chiqib, televideniyaga muhabbatim ortib bordi-da, ilmiy ishdan ancha chetga chiqib qoldim. Lekin gonorarlarni yaxshi topardik. Material stimul yo'q edi. Odam o'ylaydiki, ha, kandidatga yoqlasam 300 so'm olib olaman. 300 so'm shundoq ham topardim, ham oyligim, ham gonorarim bo'lgani uchun. O'shanchi taqdirimni radio va televideniye bilan bog'laganman. Keyin Hindistondan qaytib keldingiz, 5-chi kursni tamomladingiz, keyin 76-chi yil keldi. Keyin yana o'sha innovatsiyaga ishga kirdim. Gostilar radioda bitta obshiy etilardi-da. Raisimiz bitta edi, faqat radio komiteti Xorazm ko'chasida joylashganda, televideniye Navoiy ko'chasida. Diktor bo'ldim, redaktor bo'ldim, starshi redaktor bo'ldim, keyin zavedushiy международного отдела bo'ldim. Yo, keyin baribir televideniye yangi bitdi. Qaysi tahririyatlarda, qanaqa dasturlar edi? Hammasi o'sha chet elga, Hindistonga tayyorlanadigan eshittirishlar bilan bog'liq edi. Keyin televideniyega o'tkazishganda, международный отделni boshlab o'tkazishdi. O'sha Lola opa, juda qiziqda, mana hind tili o'zi albatta bu lirika, mana kuy qo'shiqlar, umuman o'zbek xalqi, ayniqsa Sovet ittifoqi davrida, nafaqat o'zbek xalqi, umuman Sovet ittifoqi bo'yicha SSR va Hindistonni do'stligi juda yaxshi edi va hind kinolari O'zbekistonda umuman sho'rolar davrida juda ham urf edi. U rus tiliga, o'zbek tiliga tarjima, dublyajlar qilinardi, ayollar, qizlar hamma ko'rardi, yig'lab ko'rardi, eslayman. Va hozir ham mana shu urfda. Endi bilasizmi, hind tili meni hayotimda juda ham ko'p yordam qildi. Mana Hindistonni elchisidan intervyu olganim esimda bor. Mana bosh ministrdan intervyu oldim. Undan keyin O'zbekiston televideniyasini birinchi jurnalisti bo'lib Hindistonda 1 oy yurib, o'sha yerdan bir seriya reportajlar tayyorlab kelganman. Ko'chada otda yurgan politsiyachilardan intervyu olardim. Oddiy odamlardan yoki lo'lilar bor, ashula etib kimdirma chalib ketadi. O'shalarni to'xtatib gaplashardim. Tilni yaxshi bilganim menga rosa foyda qildi. Undan keyin bilasizmi, kinofestivallarda ham vaqtli ishlashni boshladim. Mana birinchi kinofestivalim 74-chi yili hali 4-chi kursda o'qib yurganimda Toshkentda o'tadigan xalqaro kinofestivalda Raj Kapur, uni o'g'li Rishi Kapur tarjimoni bo'lib ishlaganman. Bu men uchun juda katta sharaf edi. O'sha vaqtda o'zida yana hind kinolarini tarjima qilar edim, dublyajga o'xshatib. Misolchun naushnikni taqib olib eshitasiz-da, uni yo rus tiliga ko'proq rus tiliga edi yoki o'zbek tiliga o'girasiz. Shu masala yuzasidan 3 marta meni marhum Sharof Rashidov uyiga ham jo'natishdi. 2 marta dachalarida bo'ldim, 1 marta rezidensiyalarida. Shunaqa yaxshi taassurot qoldi bu odam haqida. Odam oxin, ziyoli, bir tushunadigan, yuzlaridan nur tomadi. Qizim o'tirib biz bilan ovqatlaning deb meni ovqatga taklif qildilar. Men o'zi uyalib o'tiribman. Yo'q, rahmat, men qornim to'q deyman. Hech xavotir olmayman. Shu kino tamom bo'lgandan keyin men mashinasiz uyingizga borib qo'yadi. Mana rahbar, mana rahbarni oddiy odamlar bilan gaplashdi. Rashidov nima qanday maqsadda chaqirgandi? Mehmongami yo bir Yo'q, yo'q, u kino ko'rishga. Ularni dachasida katta bitta kino ko'radigan xona bordi. O'sha xotinlari Xursanoy Piroz endiski kinolarni yaxshi ko'rar ekanlar. O'zlarimdan o'tirib olib, hali kinoteatrda men ko'rmagan, men uchun notanish bo'lgan kinolarni olib kelishardi. Yaxshi kinolarni deb, yaxshi bilim egallaganim uchun, hind tilini yaxshi bilganim uchun qiynalmasdan rus tilini ham yaxshi bilardim. Improvizatsiya qilib notanish filmni bir pasda 2,5 soat
davomida tarjima qilardim. Mana 3 marta shu odamlar bilan muloqotda bo'lganman. Demak, Rashidov oilasi bilan o'sha originalda hind tilida film ko'radi. Siz o'sha yerda o'zida rus tiliga tarjima qilardim mana.